Voy, bu uyi ahvoli. Hozir soat nechi bo'ldi, a? Soat 4 bo'ldi, hali bolani o'rni yig'ilmagan. Mo'mina! Labbi, oyijon. Manga qarang, Mo'mina. Ertalab ham aytuvdim, o'rnini yig'ishtiring bolanikini deb. A? Gapirib charchab ketdim sizga. O'zida bo'lasizmi, yo'qmi o'zi? A? Amuncha bu uyda ish ko'p, oyijon, charchadim man, bo'ldi. Nima? Hali menga gap qaytaryapsizmi? A? Onangizcha ko'pirtirib maqtagan edi-ku. O'zi qizni onasi maqtasa, o'sha qizni olmagin deyishuvdi. Adashdimmi? Voy, tilini bermaydi-ya, tilini bermaydi-ya. Ishinglardan to'yib ketdim. Xizmatkormanmi sizlarga man? Voy qizlar, kimni kelini shunaqa tili 15 qarich? Sizlarni ham kelininglar shunaqami? Tili 15 qarich kelinligi jo'natib qo'yinglar. Tili qursin bularni.